Assalomu alaykum. Shunaqa issiq kunlarda hammaga yoqib tushadigan mexito qilishi ikki xilini o'rgatmoqchiman. Buning uchun blenderimizga 3-4 ta limon, miyata, muz va shakar solib, yaxshilab maydalab olamiz. Yarim masamizani olib qo'yib, yarmiga qulupni solib aralashtiramiz. Ikkala masani ham ikki xil idishga sitadan o'tkazamiz. Shunda ichvotganda maydalar tushib qolmaydi. Keyin yoki gazirovanniy suv yoki bo'lmasam sprayt, kimda fanta bo'lsa fanta ham qo'shsa bo'ladi. Hamma xohishiga ko'ra. Maslahatim spraytdan qilganingizda zo'r chiqadi. Keyin xohishga ko'ra svejiy miyata, limon bo'laklari va muz solib yaxshilab aralashtirib, muzdek qilib ichish mumkin. Obязательно tayyorlab ko'ringlar. Kemonga rahmat aytasizlar. Uydagilarga ayniqsa spraytlisi yoqdi. Kanalimga qo'shilib olinglar. O'tsvilarni kutaman.